Ochilib yopilishiga ham e'tibor berasizlar. Bor velosipedingiz bilan kechga qiling. Navbatdagi xonadonimizga shunaqa ochiq hayvonlari bor ekan. Anvar tog'am xonadonlari o'zimiz sentrda ekanlar, katta masjid yonida. Shunaqa ochiq hayvonlari bor ekan, shuni to'sib berdik. Ko'rishlaring mumkin ichkaridan ham shunaqa zinali joyi bor ekan. Zinali joyiga ham parok profil qo'yganmiz. Kirib chiqayotganda noqulay bo'lmasligi uchun. Kirib chiqqanda noqulay bo'lmasligi uchun parok profil qo'yganmiz. Shunday zinadan chiqqanda bemalol bitta xona bo'lib qoldi, xudo xolasa. Ikkita ochilish qilib berdik paxtagina. Yozgi kunida ham bemalol ochib qo'yishaveradi. Anvar tog'amga dushanba kunga va'da qildik. Mana bugun yakshanba kuni xudo xolasa o'z vaqtida olib kelib o'rnatib berdi chiroyli qilib. Bu joyda rom bilan eshikni alohida yasaganmiz, konstruksiya. Ikkita profil bir-biriga qo'shilgani hisobiga baquvvatroq bo'ldi bu. Usulinniy bo'lib qoldi. Bu joyimiz mijozimizga 7.500.000 so'mga tushdi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefonlarga telefon qilaverasizlar.